Har bir inson dunyoga kelar ekan, kunlarning birida so'nggi manzil, oxiratga ravona bo'lish ham bor gap. Assalomu alaykum. Qalbimizdagi yulduz loyihasining navbatdagi soni O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist, elimiz ardog'idagi san'atkor Obidjon Asomovning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. 1963-yil 22-oktyabr sanasida Obidjon Asomov Toshkent shahrida tavallud topadi. Bolalik chog'laridan Obidjon Asomovning san'atga bo'lgan mehri o'zgacha edi. Obid bizning oilamizda 3-chi farzand edi. Birinchi hisobda kamlar mandan keyin Obid dunyoga kelgan. Hisobda kamlar mendan 2 yosh katta edilar, Obid mendan 2 yosh kichkina edi. 22-oktyabrda 63-chi yilda oilamizga dunyoga kelgan edi. Hovlida amakimlar bilan birga turardik, ularda ham farzandlar bor edi. O'shalar bilan birga o'ynab, hammamiz to'rtalamiz ahillikda, inoqlikda ulg'aydik, hammamiz bitta maktabda o'qidik. Maktabda ham hammamiz umuman oilada hammamiz yaxshi o'qiganmiz. Bizdan hech qaysi o'qituvchimiz hech qachon bir nolimagan yoki bir yomon gap aytmagan. Faqatgina hali senim aytgandek, maktabga, majlislarga asosan onam rahmatli borardilar, chunki odamlar ishlardilar, ishda ko'p bo'lardilar safarda. Shuning uchun borsalar asosan hisobda kamlardan ham shu gap eshitilardi, lekin Obidda ulardan ham ko'proq. Faqat o'g'lingiz juda yaxshi, hamma taraflama iqtidorli, hammadan yaxshi farlan, yaxshi o'zlashtiradi, faqat ko'p gapiradi degan gapni eshitib, onamlar endi bunisiga ko'nardilar, chunki maktabdagi boshqa narsalardan hech qanaqa shikoyat tushmasdi ustidan Obidda ham. Shoxli, juda ham shoxdi. Qilmagan ish qolmagan. Xullas velosipedi bo'lardi, odamlar velosiped olib bergandilar, u vaqtda velosiped ko'chada kamroq edi. Velosipedning kameri teshilib qolardi. Keyin hali qo'yimizdan tog'orasi bo'lardi, haligi tog'oraga suv to'ldirardi. Hali kameraman nas o'z urib berardi bunga. Lekin kamerani ishirib haligi tog'oradagi suvni ko'rardi, teshigini qidirardi. Amallab mana qilib hali teshigini topardik-da, keyin unga klei surardi. Ko'chada bitta alam kelganiki, hali klei ko'chib ketardi. Yana boshqa hali qo'y tog'orasini olib, eskiroq tog'ora suv solib, yana o'sha teshigini qidirib, ikkalamiz juda shunaqa ish yozib, shu ish bilan o'tkazardik kichkinaligida. Keyin jonivorlarga juda azaldan, yoshligidan qiziqardi. Mana umrini oxirigacha to'ti bilan anaqa mashg'ul bo'ldi. To'tilarni juda o'zidan ham a'lo yaxshi ko'rardi. O'zbekka safarga ketsa ham Dilfuza, to'tilarga qaravaslami deb birinchi gapi shundan boshlanardi. Bolalar qanaqa, nima demasdi, to'tilar qanaqa, qaravaslami? Esdan chiqmasin deb hazil-huzul qilib shunaqa qilib so'rardi. Birinchi kuchuk olib kelganda, kichkina kuchuk bola olib kelgandek, haligini onam rahmatli, ko'chada yurgan kuchuk bo'lsa kerak, rosa urishganlar. Olib chiqib tashla, bir ikki kun uni boqqanmiz, kasal bo'lib qolgan. Keyin olib borib adashtirib kelganmiz. Undan keyin baliq olib kelib boqqan. Balig'i ham o'lib qolgan, yana olib kelardi zo magazinga borib, pul yig'ardi o'zi. Kam yoshli paytlarda juda ham sho'x bo'lganlar, shuni bilaman. Men oilada kenja farzandman. Akam bilan optakam bilan farqimiz 6 yosh. Lekin men sho'xlilarini majlislarga chiqishganda maktabga oyim hammamizga ham aytardi shu gapni. Agar men gap eshitib kelsam maktabingdan popkani partiyaning tagidan, u paytda partiyaning tagi popka qo'yilardi-yu. Papkani olaman deb o'zini shoqqa ikki buklab kelaman dedilar. Shu gaplardan biz hammamiz qo'rqardik. Akamga ham shuni qadirdilar. Keyin majlisdan kelganlardan keyin oyim jim kelardilar deb hozir nimadir keladi deb hammamiz popkillab tursa, ham meni ustozim maqtadi, faqat Obidni ko'p gapiradi dedi. Obid nega ko'p gapirasan darsda? Desalar, endi anaqa podskazka qilib turar ekanlar-da, doskaga chiqqanlarga aytib turar ekanlar. A u bilmayapti, a men bilaman, o'shancha aytib turaman dedirdilar-da, keyin yo'q, san jim o'tirishing kerak, faqat mashinadan gap eshitdim dedirdilar. Sho'x bo'lishlarga qaramay, a'lochi bo'lganlar. Kruglyy atletchnik bo'lganlar ekan. Yana bir yoshlik o'zida men uni ko'rmaganman, lekin men bu voqeani juda ko'p eshitganman. Buvim bo'lardilar, katta edirdik.
Бум билан адам ертелаб чойда гаплашиб ўтиришса, шу окамни шу ёшликларида шу қилган ишларини кўп эслашардики. Жуда шўқ бўлганлар, ширага ўч бўлганлар оптакам. Энди у пайтда бу муйларда қанд идишда турган. Бу ерда турмас экан, энди бу муйларда турар экан. Окам шунақа ақл ишлатганларда, ўша ёшликдан бар ақлли бўлганларда. Бум намазда намаз оқитганларда саждага кетганларида жой намаз ўша ишкоп олдида бўларди. Лекин ўшаққа ўтиб олар эканлар. Лип этиб. Бум уни кўрмаса эдилар. Ишкоп ичига кириб олиб, бум то намазни тугатгунларича қантни қиртиллатиб еб ўтирар эканлар. Намаз тугашига яқин, ўша охирги саждага борганларда яна юғуриб чиқиб олар эканлар. Уни бум билмайлар. Адамларга босиб уйимда чичқон бор, намаз оқиотганда раса қиртиллатади деб айтар эканлар. Уни энди кейин эслашиб шу гапни кўп айтишарди, мен шуни билардим, эшитганман кўп. Вой тоба, шунга ақлингиз етар экан, оказывается, а мен ўзи гениман деб қўярди. Расамчиликка мен ўзим уни тўгарига олиб борганман. Hozirgi mustaqillik maydoni to'g'risida oldin dvoris pionerov bo'lardi, respublikanskiy katta dvoris pionerov bo'lardi. O'sha yerda men tikuvchilik to'g'riga qatnardim-da, keyin u bir ikkita rasmlar chizib g'unchaga yuboradigan bo'ldi. O'zi bunaqa ishlarga juda tirishqoq edi. Hamma narsani yo'l yo'rig'ini topib, o'zini o'zi o'sha vaqtda ham uddalab yurardi qanaqadir. Keyin adam aytdiki, bu juda ham qiziqvatdi. Rasm chizishlarga o'sha to'g'riga olib borgin dedilar. Keyin мен билан бирга мен олиб кетдим уни де, тўгарига олиб бориб, рус аёл эдилар расм тўгаригини ўқитувчиси, ҳалига мани машман укам, мен шунақа пастда кучликга қатнайман, бу ҳам расмга қизиқади деб нима кўрсатдим, кейин шу билан ўзи қатнаб, ўзи борадиган бўлди. Кейин ўша ғунча, Гулхан журналларига расмларини топширади, ўтган гонорарлар оларди, почта орқали қоғоз келарди, кичкина квиток квитансияда борып, мана мен ишли пулимни олдим деб, у пулларни ўзига яна ўша краскаларига, ҳар хил ўзига керак нарсаларга сарфларди. Илоҷ борича ўзини ўзи уддалаб бирга адамларга айниқса ўша харажатларини билдирмасликка ёки пул сўрамасликка ҳаракат қилиб тиришарди, чунки бу нарса соптакамлардан ўтган бўлса керак деб ўйлайман, чунки соптакам шунақа эдилар. Аллоҳ раҳмат қилсин, улар ҳам радиотехника тўгарига қатнаб, ўша радио телевизорда тузатиб улар ҳам ўша ўзларини, ўзлари харажатларини қоплаб, мана шунақа юрардилар. Ўша нарса бунга туртки бўлганми? Деб, бу ҳам шунақа нарсаларга кўп тиришиб, ўша ўзини ўзи уддалашга, ўзини ўзи ҳеч кимга бир боғлиқ бўлмасликка ҳаракат қиларди. Кейин чиройли нарсаларни яхши кўрарди. Гўёда уйда ҳеч ким бўлмаса, опаси чой дамлайдирди. Мен чой дамлардим, олмаларни столга ясаттириб, менга дастахон тузаттирарди. Ўзи томдан олиб тушарди мана шу чизган расмларини. Hammasini olib chiqib, o'yigir atrofiga qarang, rasmlarni terib qo'yar. Opa, anaqa qarang, opa, muzeyda o'tiribmiz. Qarang, rasmlarni qarang, anu anaqa, man bu anaqa deb haligi rasmlarni tushuntirib ketardi. Mana shunaqa qilib yoshlik davrimiz juda yaxshi o'tgan. Bir kuni qishda konkisi bor edi. Konkini etigiga boylab, arqonlari bilan boylab bir nima qilib ko'chaga chiqib ketganda kechasigacha uchib kech qolib ketgan. Keyin opamlar menga aytganlar, adamlar yo'q dedilar, bor ishini qoplab kel dedilar. Eshikni men qoplab keldim deb taqilladi, taqila ochmadidilar, hech kimga ochtirmadilar. Shu bilan keyin ochmadik. Keyin yana ketibdi, qayanchadan keyin qo'shnimiz Oqil dadamlar rahmatli onamlarni anaqa qilib derazadan taqirlatib oching, endi bola so'yib ketibdi, muzlab ketibdi ko'chada deb anaqa qilib, lekin o'shanda rosa gap eshitib anaqa qilganda ish qilib tinchimasdi, hech bir joyda bir tinch bir xotirjam o'tirgan vaqtini men eslamadim, nima bilandir mashg'ul bo'lardi, nimandir ish qilib harakatida yurardi. Shu umrini oxirigacha mana shunaqa anaqa bilan o'tdi. Alloh rahmat qilsin ilohim. Sakkizinchi sinfni bitirganda ока мен рассомчилигига қизиққанлар учун рассомчилик училиши бўларди. У пайтда Бенков номли Бешоғошда ана ўша училишига олиш керак бўлган. Как бы ўша қа адам энди ўша училишига ўқитаман, кейин
художественный институт кирада, Москва гиада, ният хаген идиле. Окей, манам шуна рейджалештиршкен. Шу мактабдан документ алиш проблема буган. Шу муамма буган. Чунки директор бермейман буна. Бу круглый отличник, манда бу кандидат тилла медальга, алтын медальга. Ман муну берсам, ман энг алачи окуучим. Адамы кучлари етмеген, адам бир нече бор чыккалы мактаб директорын алдыге. Кеген охрыян кошнымыз болардыла оқылаке, бізі додадырдык уланы. Улар радио комитетті ішлерділаде, гапка үсті инсан еділа жүде. Некен еткерлеге додасы, енді сіз өзіз чықын, енді бұ оғылым, оғылым дейсіз обетті, бұны документын өзіз чықып обермесіз, мактаб бермей апты. Шуна қа дәрежеде етмақчы мән ке, қабілетлі, тұршқақ, бөгелеге, фақат кен әлі алачымаз, хатта ке мактаб ішлерден фаал актив еділе. Кейін ұша училищеге кірділі, ұқыдылы, ұттайым, жүдейім, яқшы ұқыдылы. Расымлары, жүдейім, ана қылышып, хатта ке ұқытушылары келарды үйге. Үйге келіп, адамынам кәпіләші шарды ке, бұны Москваға барып ұқытыш кере. Жүдейім қабілеті зор. Шу нәрсілі, мәне кейін институтке қаракет қылдылы Москваға, но ұқшамады. Лекен ұша пайттайым, ССР пайтыда, Харбитті республикадан боларған, 15-ті республика болған, енді Москваға оқышке олынгенді, ұпайта енді просмотр дейлерген, олаға қанақыдыр жой беріледі, ұша жойы олай өзіні чізген расымы білен толдырышады. Адам праведник болып шылырдылы, елге кетуатгенді, ұша қам расымлар білен бірге оқамгілі кетішкен қоттайым дуақы келді. Ұшанды, Барышкен, просмотрлы өткен, имтихалы бөгенде, кен қайтып келішкен, окем қаппа бөп кегелі, кромадымдып. Лекен адамлығы ұшанда еткен екен, ұшатты ұқты үші. Біз бұ баланы алардік, лекен жай ұқ. Ұжы анақа қылынген, енді келішілген анақа қылынген адамлығы жай ұжы егелі бөген-бөген, бір оланы баласы. Как бі бізі ұнақа знаменеті айламаз, ады ішчі айлы, лекен іші зор екен балы еліні. Бұ хақиқатты зор рассам. Дейшен өпәйтті, енді рассамлікке құлыматкен пәйтілер. Кейін-кейін, секен-секен мұнақа үйіл бұл кетіп қалды, яғни үші түйіледі кәпіріп, ашқа қылып, өкем кейін артист дәрежесіге етішкелі. Бізі үйлік тәнішкеніміз, Қарым дошызаның тойы болген, ұзаттылгенде, өзлерін сындошылары, ортағылары болген. Үшінді, еткені келеді, мәңге яш қыз кере, дегені келі, ойленгенде, өлі бірге болышкенде. Кегі, бай зор қыз бар, кені, келіні, о, анықасы бар, дегені келі, бір көрбақ ортағы, деген. Әмәйлі расымы бар мекенде, расымы бар. Кейін батыр екен расымы көрсәтшіген Наргиза білін ортақ. Көрсәсі ой мақыл болды. 1987 елді, елді той болған бұсы. Кейін расымы көрсәтшіген, кейін август ойды келішкен, елді келішкен, 20-ші елді кегелі. Кейін Сочи болып келішкен амалар білін башқа. Кейін. Бізі кейін нұқыс кенетатырды үшірішкен бізі. Сындошылары бірге барышкен, Бахрам әкем, Хасан әкем, ортағылары, әмәсі күрсдошылары барышкен әкен. Әгір орта, бізі нұқыс ал кенетатыр үшіде болышкен де, бізі пияда үшірішкен бізі де. Үлі орталар мұнда-мұнда қылы шуатты, көрсат шуатты қолары білін де, мақайрам білім үлі қарейділі күләділі. Ана қыған бізі кейін, ма кеттім, кет болдым, деген мәнді кейін кеткен бізі. Кейін орталар ғамасы, ана қыған кейін, майынды ұппайтты, домбару ғағейдім бізі. Де кейін күлішіп, зор-зор дейшкен, кейін қойме, соучу келішкен. Кейін шу білін, тағдыр тақылдасы білін, сентябр айды, 87-ші елді. 28-29 28-ді қымақшылым, ған толған күнімге, үлі ажы болмады, шерекемі бақтылары болмады.
شیرکم لان مصلحت لشت شیرال جورایب لان که آکیش نکا اویلان واتون هم که بود بودن یگرمیتیگرم سکل بود او که دل یگرم سکل یگرم چی لازمی او یگرم تو قصد یک لسام من سلی دو بود سه وقتی که خراب کلم یه شب نه یگرم تو قصد بگل شیرکم لکی گل توی وقت خس برگل آرپال مخصوص همه لار ارتان وچ بیرگل ارکن کامیل و همه لیش دارم شبلا اتزکیل بولده داگه شکر ایچه مالی انا قمت این دا آیلا دا بومی لاجوی همه یاد بولده بومی سلو کتکن جوی بومی همه یاد آرلی وز ملی باسه همه یاد انا قبولده خدا آگه شکر من جوده بختیارم بلند بلند ترمش کردیم که شون چه فرزند افتادیم که قزلارم عقلی خشلی اولم هستند عقلی خشلی همه سن زد نوارا کرد لگو چون چه کورسی دل استudentی دل هات اون سه تو اینجی یوران دل هتی ما اوزم شو با هرس هم بولار باز که نیکن آی جوان لیکن اوزم اقو مگم نست من قد دی آیلن قز بگم من بلو اقو گیان زیالی آیل بگل که گی مدتم آی آنه دادم اولا زیالی گیان من اقو مگم نست من بر با وقت کسی یوزم گی سوال شد دیگه من دی ایت که من یقلگم من دیکن آی که آنقا ابتدیم من گپلاش کنم زه اوسته سه اوقیان کن سه اوقیان قزالش اسکریم هم اوقیان مسمان دستم در فضاها کوین استاد باس بود من گه اوقیان اوقم گن مس ل آنام آتانم خورمات قصیس اید آبام بار سینم بار آگم بار کنیم بار ل اشل آن خورمات زد تقصیز من گه او هیچ نسام مس او اوقیان دماس داد ل قلبی ستازه باسه بولده من گرده دلم من خزمت دیره من کیچ کورن کلم من کی میدین کلارم بولده پاکه شونگه ساور قسیز دخولسه همه سیخش بولده دلده دی پاکه شو اونم بلن آلش مسیز بولده این دخیات ده بولده بومی ایلاجی یو درده همه یاده بولده این بو اونم من باقله یگرمه تورگی کرغازه نخیرله من آنم که هیچ کچون من دا دیامی من سیزیانیز آلامی من لیکن دادله شرن سوسو من بیره من حیاتمز یخش بود کتاد دیگرله من نخیرله حیات درمش کرگم بس برمین 1989 یل آوگوست ایده آبیچان اسامف منشو خاندانی کوچیک کلده و عمرنین سونگ لحظه لریچه اینن منشو خاندان دست کامت کلیه من چکنده شرطانگی چلا سیمان کپریگ چکن مادی کین 1989 یل ده فیبرال ده ماشو ایا آل دلده آدمس دیکیه اون دکمیت لان تغلب باش خلب کیه از گنا استل چرب دلده نرگیزان تو کنم ده 89 آگوسته یکرما یتینچی لده کوچیب کردیک بود که 89 آگوسته کوچیب کردیک بود که این دو آلن تاتار ویلار بگم روستا مکانی وی بگن کلی کیچکی نکیچکی نبگن دی همه سیز که آلتین گویل بگن که من بیادی اون طرف دین بزرگ باش ختن خورگل دی بود آدم بزدر مگل دی خدا رحمت خسلا هیر وارگید بود بزدر مگل کیچکی نوی بگن دی من گه شو یخش آبد بزمایگن دی کل وی آد سیزگی چرا لق بیری بون ایچی ده همه نرسه بوسن دسته یو بولن شو بالا چاقینگه سن بیا اون طرف بزرگ قرگن بولن بود که تیدر من نگین که نمه قسم بگن دی کل دی بزدر مگل
هیچم بود. این دادم ما وسیله لرن خیلی دی بزدر می باشکن که ل. شو قسم گه سوچ کی گندم و بود چرالی وی بگندی ما رهتی بیا اون چپ طرف مثلا پس را بگندی خونو بگن. چون چون آنکه سوچ کی گه بوی باشکن چه بوی باشکن چه ما دیش گندی کی شرط جهل بلن کی گل ل. یکیش ماهی کلیب ماشته بزرگل گرزوی کل ایت مگلیم دی ماشته بزرگ من دادی یکیش ماهی کیگل دی خیرم بزدی ماشین دلفوزه دلی هیچ نزامی بالا مرد کار لکیل ده همه سن صورت دی همه سن آبشکب بزرگ مس بود دادلا ها داد مایل اوس بلازم بود تو بزرگ تیز لی ده ایمارات سال در بلی کتاج لی باش قلا نیت لرگیرش تلمش میخند لارا میخند قلب لیوز لارا سینه بسیار من اون بیشیل یشه دلش ود دن قلب شوی جای قلب بالا لی پایتم یسلسم اندجانم دنیا دیگه این تینگی و آتله من بیمالالی چشم مونکن خم اوزن آتاسن مختب ککلگی کتارشم مونکن لیکن حقیقت دنم اده جانم دنیا دیگه این میخربان انسان میخربان آتا بگرده کچکی این پایتمزن دیم مثلا اسم دن چکمیده خزمت سفرگی کت سلیم کچ قرونتوگی بار سلیم آلدم بزنه مغازین یاب چکب یا با مثلا ایلان ترب کلب که این خدمت که کی تردله بوملان دوالر نه آلب یاش لگم دان اش هیچم اسم دان چک میده اد جانم ما گپرات کلارده بزن کوزم زدی قرب ترب کوزم زدی خم نمد مخچ بود که نمزن کوزم زده انگل آلرده لدی مثلا یودیگان سوز یودیگان گپ اد جانم دو عموماً بومگه نمادی سی خوب بولاد بولاد خوب بولاد بولاد جانم خوب بولاد دوتر دل هیچ کجا مثلا برنامگی بر قارشلی قلب یا با مثلا جخل لارج قب نکنارسان هیچ کجا اون کور مگیم ما کیچکی نالی پایت مزدان سالگو مزگیت بار بیرد دل از گنی که سال بوسی همه دم مثلا آن اس عائل یگرسه بزده هم برود عده جانم تماقمز آرسم یا زبنایگم اوزلار قولار دن یتی لب ماشینگی اتقذب کچاس استمالب قاسیم یا بنارس بوسه نبرود آیم لی دردل اناق اداس بوله کو کسال بوله ده دید سلی یوک کسال بولش ممکنم از کسال بولش کریم از بوله تب خزمتتن کسالیم نیچی ده بولشتن قطی نظر اوزلار دخترگی آبار اردل هیچ قچان بر بیت بار بوم گل خدمت سفر ده بو سلیم تلفون قلب مثلا نما باد قنق سا اخوالین قنق کسال بولشم زگی هیچ قچان چی دام است لدی نا استمامز چقدم یا عادی مثلا تو ما غرب قلدم اد جانم لگی بو چوتا کت کتاستروفی دی و بالم کسال بو قب تدب بابشی اوزلار نخویر گی جای تا پام است لی هر دایم ایرکلاب این د کت قز بولش میخواد قرم است، ولی منم حال حالی که ازم جدیم یوش بولادی خسقل اردم، اد جانم ما پایت لرده، اد جام دور لرده، یال لرده، حال حالی که امش نخواب پویان داره، اطرافم د ارتالارم همیت شد، بونارس دب که پلاش بخازل لسی یوش بولم سان، چونی حقیقت داشت نخ. آدم پخ پخ لب، آوای لب، کوین مزگی قرب کت خیلی هلگی حال خالگی چه اوزم ما برخل باید اوشت بولم بولیش قد قرم است اوزم بولا دیخس قلم هده جانم مگه پلار نیسلسم هیچم من اوی لب قرسم جدای هم بختلی بولا لی پاید لارم زادگیم هیچ کجام بر برنامدان قیناله بیو عده جانم بلند دوست بگیانم چون بیم مالال خم
temada bemalol gaplashardim, masalan. Sirlarimni aytardim, adajonim sirlarini aytardilar. Dilora, Nargiza, Nozima qizim, uchta qizim bor, bitta Odilxon o'g'lim bor. O'zi eslaydigan bo'lsangiz, rahmatli adajonimni faqat yaxshi xotira. Menimcha har bitta farzandda shunaqa otasi to'g'risida faqat yaxshi xotiralar bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shu odam faqat odamni shuni eslaganda faqat odamdan yaxshi xotiralarki, odam doim birovga qilishni yaxshi ko'rganlar-da. Mana shu yaxshilik qilishni yaxshi ko'rganlar. И doim bizaga mana shu 4 ta farzandga tayinlab har doim aytardilar-da. Salladan yordam so'radimi, o'sha odam ham bir yelkasidek tog' bilan so'raydi. U juda so'rashi o'zi ham bu juda bitta katta jasorat. Lekin o'sha sandan shunaqa qilib so'radimi, hech qachon sizlarning haqqingiz yo'q uni quruq qaytarishga. Sanda sharoit yo'qmi? Menga kel bola, men beraman. И yana ko'p eslaydigan gapim hozir aytaman-da, hayotni qiziqligini. Adam juda ko'p marotaba qaytarardilar-da, yetimlarga qilish kerak, otasi yo'qmi yordam ber, onasi yo'qmi yordam ber. Xuddiki qachondir sallani ham boshinga shu ish tushadi degan-da, hech men hali eslolmayman mashrada, men bu mamunda mamnaqa ekan, men bu mamnaqa ekan deb aytsak, doim yordam berish o'rgatganlar-da. Shu borada meni ham 12 yoshimdan to xudo xolis 30 ga kiraman. Shu yilgacha bo'lgan paytda har yili bu bizga uchun odat bo'lib qolgandi. Tug'ilgan kunimni shu bolalarni, nogiron bolalarni uyida, yo'masam qariyalar uyida tug'ilgan kun nishonlash odatiga aylangandi-da. Bu menimcha bu meni mana shu ishni qilpam deyman, odam hech o'chmas is qoldirdilar. Bizani mana shu nevaralarni xayolida deyman-da. Masalan, doim qo'llardan kelgancha hammaga yaxshilik qilganlar. De odam juda yetimparvar bo'lganlar. Hozir masalan, to'g'ri hamma aytishi mumkin. Endi artist puli bo'lgan qiladi-da deb. Masalan, unaqa gaplarni ham ko'p eshitganmiz-da. Unaqa gaplar ham bo'lgan. Lekin odam masalan, hech qachon masalan artistman deb yo'q bir o'zlarini bir lavozimlari bilan ko'chada yurmaganlar-da. Oddiy odam qandoq bo'lsa, otam ham xuddi shunaqa bo'lib yurganlar. Hech hammaga bir xil muomalada bo'lganlar, yetimparvar bo'lganlar, bu juda ham bu odamga qayta-qayta men eslab, daj faxrlanaman bu narsa bilan. Odam shunaqa yetimparvar bo'lib, hammani boshini silaganlardan. Hattoki mana shu o'zimni xolamiz o'tganlarda qizlarini o'zlarini qizlaridek qilib hech kimdan kam qilmay, biz bilan baravar, mana biz qanaqa bo'lsak, uni ham xuddi shunaqa qilib qudandali bo'ldilar, o'shani orqasidan nevarali bo'ldilar. Amakimni bolalari, hammasini hech qachon bir shularning yo otasi yo'q, yo onasi yo'q degan narsani bizga anoqmaganlar-da, faqat mana shu odamni birinchi eslaganimizda mana shu faqat yetimparvarlik va yaxshiliklarni eslaymiz. To'g'ri, har bir hammamiz insonmiz, hammamizda bo'ladi har qanaqa vaziyat. To'g'ri, odam ham balkim bo'lgandir odamda ham. Lekin odam iloji boricha 7 o'lcha 1 kesgan odamlar, shuning uchun hech kimni bekordan bekorga yoki bir dilini ortgan inson emaslar-da. Men yaqindagina yana bir bizga mana shu aytdim-da, taskin bo'lar ekan-da, otani orqasida mana shu juda yaxshi inson edilar. Deb aytishdi, yana bir aytishdi, otinglar hech kimni birovni bir burnini qonatgan odam emas. Deb pam eslashdi-da, men aytdim, bu narsa odam uchun juda bir katta dalda bo'lar ekan-da, otani mana shu yo'qotdik, juda og'ir bo'ldi, musibat. Lekin faqat mana shu orqalardan yaxshi gap, yaxshi so'z dalda ekan. Bo'lsadi bizani. Endi menimcha hammada bo'lsa kerak, u yoshlikning unchimcha odam yaxshi eslolmaydi.
atrofga pamyatga bo'lib qolgan joylari bor. Adamlar teng yo'q odam edilar. Bosh bolalarimni hamma narsa qilganlar. Shu chet elga deyarli har yil olib chiqardilar. Tailandga, Malayziyaga, o'tga-butga har doim birga bo'lganmiz odamlar bilan. Qatki borsalar meni olib ketardilar. Gastrol safar bilan Tailandga syomkaga borganlarda ham meni olib ketardilar. Malayziyaga, Phuketga deyarli hamma o'sha borgan chet davlatlarga meni olib ketganlar birga. Borib faqat yaxshi nastroyniyada, yaxshi kayfiyatda yurardilar, hech xafa qilmasdilar. Endi yosh paytimda ham olib ketganlar, uni olib bering, buni olib bering, erkaklik qilganimizda ham hech yo'limaganlar odamlar. Nima olgilik kelyapti deb, nozimi sinim bor, sinim bilan magazinga kirgizib yubordilar-da, bo'ldi, olinglar, nima olsanglar olinglar deb. To'la narsa olib chiqardik qo'lda. Urushmasdilar ham. Qimmat narsa ham, arzon narsa ham farqi yo'q, olib beraverardilar. Men bu xonadonga kichkinaligimdan kelganman. Xudo rahmatini o'zimni onam vafot etganlarida rosa yig'lagan ekanman. Andijonim pastda yig'lab turganimda Xudo rahmatiga Obidadajon ko'tarib olib, "Men senga yur, chips olib beraman" deb ko'tarib, o'shanda qora mashina haydardilar. Shuni o'tirganlar, olib ketganlar. Shu 5 yoshimdan beri shu opalarim bilan katta bo'lib, shu xonadonda katta bo'lganman. O'zlari uzatdilar, his qildilar. Opachalarim qatorlariga qo'shib madida ota-onam yo'lini bildirmay, ota-ona bo'lishdi. Uzatib, navaranim, bolalarimni navara deb qaynota-qaynotamni qudala deb shu xonadonga kelganimda mana hecham opa-singillar, opalarim mana kitobammi, singlim ukammi o'zimni anaqamdek ko'raman. Andijonni ko'p hurmat, shunaqa hurmat qilardimki, ko'zlariga tik qara olmasdim. Juda ham hurmat qilardim. Bir o'chmasiz qoldirgan, kulgi san'atida o'zini o'rniga ega bo'lgan o'zbekni qiziqchilik bayrog'ini nafaqat O'zbekistonda, nafaqat O'rta Osiyoda, balki butun dunyoga olib chiqa bilgan inson bilan zamondosh bo'lganimdan, hamroh bo'lganimdan, u odam bilan birga ijod qilganimdan, aka-uka bo'lganimdan, qadrdon yaqin inson bo'lganimdan faxrlanaman. Birinchi uchrashuvlarimiz juda ancha yillar oldin, ya'ni men o'sha 1991-yilda madaniyat institutini bitirganimdan boshlangan. Ungacha ko'rishganmiz, lekin yaqin muloqot qilmaganmiz. Shunda 90-yillarda Obida teatri tuzish rejasi tuzilgan bo'ladi. Shunda mana akam Botir Muhammadxo'jayev, xalqimizning taniqli sevimli san'atkori, qiziqchi, mana ukam institut bitiryapti. Obida teatri tuzadigan bo'lsak, shu ukamni kimdir pardani ochib yopish kerak-ku degan. Teatr bo'lgandan keyin hali bino yo'q, hali hech qanaqa teatr yo'q, sahna yo'q. Hammasi og'izda bo'layotgan bir paytda, yo'da Mirzabek Xolmedov Mirzo teatrini tashkil qilganlar, yo'da Obitasom Obita teatrini tashkil qilganlar. Shunda parda ochib yoptirishga shu ukamni olaylik deganda, Obitakam bir og'iz gap gapirgan ekan. Men o'tkirni yaxshi bilaman. O'tkirni parda ochib yopishga boshqa odam topilar. U biz bilan sahnaga chiqish kerak. Men uni parda ochuvchi emas. Lekin aktyor sifatida ishga olaman. Keyin meni chaqirishdi, bosh qildik. Shundan akukachilik, shundan yaqin muloqot boshlandi va shu mana hayotdan ko'z yumgunga qadar salkam 30 yil vaqt birga akuka bo'ldik, qadrdon bo'ldik.
Toylarda konsertlarda ko'rishib yurardik-ku, salomlashib, alik borada. Bir kun Obijon aytdiki, Obid teatri tashkil etilyapti. Xudo xolasa sizni shu yerga taklif qilaman dedi. Mani o'zi aslida yashirish kerak yo'q. Men teatr va rassomchilik institutini umuman bitirmaganman. Menga ishonib, o'sha teatrga taklif qildi. Qariyb 20 yil ishlagan bo'lsam, biror marta shu qo'ygan vazifasini yomon bajarmaganman deb o'ylayman. Sababiki, men shu odam qariganda laqab olish qiyin ekan, shu Abujon Asomov tufayli bolta cho'pira deb laqab ham olib qo'yganman deb. O'sha hind serialida o'zi aslida u boshqa odamga yozilgan narsa edi. Shu o'ynab hammani o'sha tranha branhit odamni tiliga unchalik tez kelmasdi edi. Bolta cho'pira tez kelardi, keyin shu bolta cho'pira bo'lib ana serialda ham o'ynadi. Qancha masalan katta sahnalarda chiqqan bo'lsak, hammamiz birgalashib mana Obijon, Botir, O'tkir, To'xtakaman tortishib biron bir narsa yaratardik. Tortishganda yaratilgan narsa abadiy bo'ladi. Keyin odamlarning dardini bila olish kerak edi. Obijon shularni juda yaxshi bilardi. İlk tanışkan paytlarım ben sanat institutu okurdum, tiyatranı institutu, Mannon Uyghur namındaki sanat institutu. Eğer adaşmasam ikinci kurs talebesi idim. Ve Gülistan jurnalını hiç isimden çıkmaydı. Gülistan jurnalını namastır yübileyi bulgen. Neçi yıldıktır bir yübileyi keçesi bulgen de biz sanat institutu tamamından borganmiz, uyarga abutaki Asanov'da hem çakırışken bulgen. Biz çıkışımız sal aldırağıdı, ularınki sal keyinrağıdı. Biz çıkış kıganmiz sanat institutu tamamından ve cüda bir obrazlarda çıkışlar kıganmiz ve o şey qandaydir yaxshi bir olqishlarga sazovor bo'lgan obdakani chiqishlarini sinchiklab tomosha qilganman va qaytib shu tomosha tugashini kutib o'tirganmiz biz talabalar. Va ular chiqqandan keyin sahnani orqasiga chiqib bizni yaxshi bir tabriklagan. Yaxshi gaplarni gapirgan va o'ziga yarasha bir nima deydi? Obid aka, bu meni shogirdim, seni shogirding. Men unga gapirishim kerak, gapirmasligim kerak degan narsa yo'q edi Obid akada. Obid aka mana shu o'zidan yosh sahnaga chiqib odamlarni kuldirishga harakat qilgan insonlarga agar xatosini sezsa yo bir takliflari bo'lsa, bir fikrlari bo'ladigan bo'lsa, uyalmasdan, misol uchun deylik, nima qilmasdan, tortinmasdan ayta olardilar. Va bizga ham o'shunda o'zlarini fikrlarini aytgan yigitlar yaxshi, hammasi zo'r. Faqat mikrofon bilan yaxshiroq ishlaylar. Tomoshabinni oxirgi qatoriga ham yetib borsin. Sizlar ijro etayotgan narsalar. Haqiqatan biz endi u paytda talabamiz, ijromiz yaxshi bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin o'sha mikrofon qo'limizga hali ko'p ushamaganligimizdan ayrim holatlarda balki mikrofondan chiqib ketgan joyimiz bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi biz endi o'zimizcha u paytda obrazga kirib ketib degan fikrda bo'lganmizda. Lekin qiziqchilik san'atida bizni bo'lib ham mana shu estrada qiziqchilik san'atida mikrofon bilan yaxshi muomala qila olish kerak. Obid aka mikrofon bilan yaxshi muomala qila olardilarki va tomoshabinni o'zini ovoziga o'rgata olardilar. O'sha mikrofonni juda yaqin tutib ishlardilar va o'sha ovoziga o'rgatib olgandan keyin tomoshabin o'sha ovozni qabul qilib, o'sha ovozdan kelayotgan har bitta jumlaga, har bitta qiziq holatga, voqeaga sinchkovlik bilan quloq solardi. Ana shu birinchi uchrashuvimiz shunda bo'lgan Obid Asomov bilan. Birinchi qizimni uzatganda navara ko'rdik-ku. Shunda advozachi soat 2 birdami tuqqan bo'lsa oysi oysi dedi. Men hayajon bo'ldim, men uyga kirib ketuvdim-da. Bular oshxonada aytdilar. Ketdik dedilar. Havo anaqa qilib ketmasin, damlingiz oshib ketmasin degan bilan qizimni uzatganda tez kiyining dedilar, ketamiz. Tinchlikmi desam, navaralar muborak bo'lsin dedi. Navaralar muborak bo'lsin dedi.
Ой, адасы, исаным, он құтылып аптым, туысыны итвейінсен. Қызым көпінші адасы білін сырдылашады. Икіта, үшті қызымам адасыға сырдылашады. Хамасын етар, қызым етарзыла, дәді оза. Німі дәрдейм бұлса, оныңге итмәләрі. Мау өзімге ет, мау өзім секенгені тоғылып, жой-жойге қойыма, ойыны сықып ұтырмаларын дәрділі. Де, она баба қар дойым ерті кеч ойлейді. Сыланы ойлейді. Манам чы долмеймін. Саллаге күйіп кетішіден дәрділі. Де, хама ео тінч бұған білім. Анаға баба қайыпты болады бұл мейлажу ео. Сыллу кетмейді чықатты. Бұқат савыр, савыр деге рахманды. Шынақа деп, қызларым мен, өзімге мен, шынақа деп кегелі, шүппәді кетші. Деген шынақа яқшы кәпірардылы, ұнақ анақ масылы, жеркіп, ұнақа қызларым кейч қочу, халы шу 32 кел болған босылы, сол кіші ешіткен әмәс ма. Қапту кәпіргәлерінен ешіткен әмәс ма. Үнді болады, болмайды ма. Деген кейч қочу қапту кәпірмә кәлі. Қызларымге ұмымен балан дұғышты кәпірмәкерлі. Оны қызым, яқшы мысылы, тенші мысылы. Маше дарды, мехмон қылар білі дарды. Үйгі вақты, күй олаған вақты болмаса, дарды ұзлары обартырып көйәрділі. Машын қыл жүді ақылды одам бөкел, зиялы. Хамай оны фікірләп, ойләп, оңтаны ойлардылы де бит. Тен ахлоса чықарады, қатты молыма ойлап. Бізаны үйді сөкілмейді, ұмуң ма? Адамды қасы жақылар чыққанды, ей күні сөзлері, ешшен деп қойады. Ей, яман кепләрі шу. Қандай құлды шу бар, үйді сөкші ол, құдалы шүкір. Тәрбиеді әді жанымлы жүдейім қатты қол, оты бөгелі дыпам, ет алмайма. Жүдейім, نمان دستم بولاد، اقل بلند، اقلی انسان بگیرلارو چون همان ارسان اقل بلند کلارد لاده. مثلاً بزرگی بر چیکل اول قوی مگیرل تربیه ده. مثلاً یوق دیگه نرسه بوم مگیر. ای نه دیده. بر خطو خطا اقلش کیم زبور مگیم ز. زدم مثلاً ما هیچ اسلامی ما جخلار چکام پایت یا کی. اد جانم این یمان کوری نرسه لاره بو. Алдаш, әді жоң мұрос көй үнсон бөгелі, нама болыштан қатты назар, қанақы қолат болыштан қатты назар, мәңге росын етілі дерділі. Хич қачан бір елған аралашмасы болды дерділі. Бізді хич қачан елғанан болмаген, нақы бір жақылларын чықарадыған қолаттан болмаген. Фақат шынау қақлыйдан жақылар чықар, леке фарзандлығы ниспатта ма, Бізіге ниспатан көрмеген мен бір қанақадыр жақылары чықып, бір қатты қолы қылып, қафа қиян пайтларымызан мен исламеймін. Қақа пайтлы болмаңе. Енді қаталылық бойғанымды, енді қамы оты болам яқшы болсын дейді, ұрышып тұрардылы. Тергеп тұрардылы. Лекен ұл жүді кәмден кәм болардым, ма пәчті исламы менімді қатты ұрышып, пәлі, жоқ, ұна қынайынды, бір қыл қатты қол отылығы оқшап, жоқ, ұна қымас. Тұр үшін тұрардылы. Мәне ашқанамызы боларды, бұл айвы шық қойсам, нымы болды, ет бер. Әгер тұр үшін тұры бер алсыз, ростан үшіндегі тұрысыны етсіз, адам жүді рост көй адам бөгелді, بله تورس نیتیم شو نوزیم رحمت. امنخوام امنخو بگیرده، امنخوام امنخو بولد. شو عایبش چون تو رو بیارم، شو نرده. هیچ منو آرتشی گپر اومش میستلیم. پستن پذیرش کی کلارده. تورت فرزند مزه عایلده پول نی همه مزه پستن نه پذیرش کی کلارده. همه مزه آدم دیگه سوینگیم بگیم مزه. چون یه اندم اول فرزند من، من آدم دنبالم یک راه بولاردم. نلی گپ لشیب. و آپالارم سینم ازت لپی چکن نه که گیم شت آدم خوگم بذار یوده آنام آدم من خالودی شو گپ لشیب اخش تنکیل ب ما آشخانه دو اتر اردله اگر اشتباه میگم بسله آشخانه چای چپ لیزر نوستی کور اردله فقط یه نوستی کور بتر اردله کرد گپ لشیب هرکی لیزر با وچه دو پردله
Шеп деп қарды, саламалейкум келдім ада деп қарды. Яплашып отырардық. Ну стилде бұл нәрселе берсе, шулап жүзіне қылып. Ну болды, сен пичаны. Я тоқтап тұрдым астылы. Бастан түсіндіріп берді, нима болғанын, мысалы. Амамны қамны болды, мені нығы болды, нығы. Нима сұрау сұрасам, һәр дайым жауап берді. Хичам ана я тоқты, мен қазір ішім көп, нығы демастылы. Нәрсе жазып отырған болса, бұл сұрауым болса, түсім сұрасам, бастан жауап берді. Оны қамны түсіндіріп берді. Даже вақтлар болмаған пайтам. Адамлы ман тең жоқ адам еді. Төртті фарзанд болса, ortig'i bilan ham qildilar hammamizga. Biz juda ham otamga bog'lanib qolgandik-da. Adam bizdan har bittamizni anaqamizga qarab muomala qilardilar-da, xarakterimizga qarab muomala qilardilar. Biz ko'pincha oyimga anaqa qilmasdik-da, chunki oyim yo'q deydilar, anaqa qilarlar derdik. Keyin endi ayol kishi bari pulni tejiydi, boshqa qiladi. Lekin adamga bemalol etardik. Hatto shunaqa derdik, "Ada xotiningizga o'zingiz yetarsiz-da" derdik-da. Shu darajada edik-da. Ha bo'ldi, bo'pti. Ha bo'pti deb. O't-o'tga ketsak, anaqa restoranlarga o'tirishga ketsak, bolalarni tashlab ketardik adam bilan oyimga. Lekin qarab o'tirishardiki, adam telefon qilardilar. Tezroq kelyapsizlarmi? Ha, onangni bo'ldi уже oxirgisi, anaqa qila olmayman, hozir yetib boraman, derdilar-da. Oxirgi yonda ham zan pocham yig'gandilar hammamiz restoranga o'tirganmiz. Ukam bilaman bir joyga borib kelamiz, oyi deb ketganmiz. Endi oyim oilasi tinch bo'lsin, bular baribir qiz bola hammasi uyda o'tirsin, ko'p ko'chaga chiqmasin degan maqsadda oyim yo'q, unaqa yig'lavermalaring derdilar. Lekin adam naborot aytardilar. Hammang birga yursalaring men xursandman. Salli bir tanu bir jon bo'lib yursalaring meni armonim yo'q bolam deurardilar-da. Даже biz shunaqa chiqib ketdik, ukam bilan biz bir joyga borib kelamiz, ona tez dedik, bolaga qarab turasiz dedik. Ha, xo'p deb oyim olib qoldilar. Oxir adam qotdi, tezroq kelaring, hozir oyim bilib qoladi. Ha, xo'p. Keyin bir payt u yoqdan sinimmi, kimdir aytib qo'ygan oyimga, oyim endi shunaqa telefon urishyaptilar-da. Masallaga otang do'stman, dushmanmanmi? Ne aytmadilaring menga? Oy, endi siz hozir duomiz o'lik oyim aytadilar-da, masallarga nima, masalan, urarmidim, o'ldirib qo'yarmidim. Shu darajada adam bilan yaqin edik-da. Aytamanu, har bittamizni havosimizni, har bittamizni gapimizga qarab hech qachon masalan yo'q, unaqa emas, yo'q. Adam slovarni zapaslarida yo'q degan so'zni o'zi yo'q edi-da. Adam har doim hamma narsaga xo'p bo'ladi bolam, xo'p bolam derdilar. Hammamizga masalan nima deyishimizdan qat'iy nazar tardilar. Iltimosdan xatlashib aytardilar, chet el safariga ketsinlar, iltimos. Ada o'zingiz yaxshi eson-omon yetib kelinglar deb qo'yinglar orada, ko'nglim uchun deb qo'yardilar-da. Keyin biz aytardik, "Yo, ada birinchi o'zingiz keraksiz." Ha, keyin chimadan ha derdilar. "Yo'q, ada chimadan kerak emas. Birinchi o'zingiz keraksiz." Hattoki zakaz qilgan narsamizni rangigacha ahamiyat berardilar-da. Bolam, mana men bu narsani, mana bunaqa rangi bor ekan, mana bunisini olaymi, bunisini olaymi deb. Tamam. Juda ham qattiq bog'lanib, suyanib qolgan ekanmiz-da. Nargiz, qalaysan qizim? Mana men Qirimdaman. Bu Mariya degan gostinitsa ekan, juda chiroyli joylar. Xo'sh, mana shu yerda biz joylashdik. Menga doim aytardi. Ko'rishganimizda opa qanaqa siz bolalar qanaqa pochab qanaqalar, ha, yaxshi qizlar yaxshimi, tinchmi? Ha, yaxshi bo'pti, opa bo'pti, yaxshi. O'zingiz ehtiyot qiling, opa. O'zingiz ehtiyot qiling, ketayotganimizda ham xayrlashayotganman, olib bo'pti, yaxshi o'tiringlar, sog' bo'l, tinch bo'l. Opa, o'zingiz ehtiyot qiling deb. Hammaga ehtiyot qilish maslahat berardi-yu, mayli endi Allohni xohishi shunaqa bo'ldi. Har doim faqat gap shu edi. Opa, ehtiyot qiling, o'zingiz ehtiyot qiling.
Скоттаны сіз ықтият қылайын деп. Енді, нема дейді. Етомаген гепларым, кім біледі? Бәлкім, нақы болжын білген, үкен, маңна алынсан, өзін ықтият қыген, солығынге қараген. Декен, бұ гепман көп гепарардым, кегендейім, юлдан келдім, ечар-чардым, үкен, өзінге қараген. Дойым шы юл десен, башқа десен, дам амейсен, ұйқыны тәйіні йоқ. Дұпызақан көп етарлы, өз бұралы, өз бұралы. Кечесем ұқыламелі бір оғансам, қалы өз бөткен болалы, бітті өзлар ұтырып, өз бұралы, өз бұралы. Хеш дам амелі күл чықырып бәз, ұршып қойыңызым, өбет, нақа қымаген, өкем. Сұралығынем, ойлагем, бұныңен ішіні кем бедіріпті? Е, өпіз білместен баласымы, қанш нәрсе режерәштігемін, пақат гәпі шу еді. Қанш ішім бор маңы, өпі біләсімі, машына қыманы қамы ішілеем қоп кетті. Е, ба Аллағын ішілер үшін ақы екен. Фарзандларны ішіде, өкемчі мейхірбан еділі жүдейім. Айнықсы, Onamlarga nisbatan men ko'p sezardim. Soptakam ham misol uchun mehribon edilar, lekin soptakamlarniki ichida edi. Ular misol uchun men sizni yaxshi ko'raman ona deb onaga hadibda unaqa anaqa qurmas edilar. Optakam bo'lsa, bu narsani onamlarga aniq etib o'zlari yana agar sal onamlarni xafa qilib qo'ysalar ham Onani hurmat qiling, ko'ngingizda dog' bo'lmasin, ko'zida nam bo'lmasin degan ashula bor edi. Shu narsani, shu ashulani aytib, onam oxiri ko'nglarini ko'tarib, keyin ketardilar. Onamga shu mehrlarni oshkora eta olardilar. Shu jihatlaridan anaqlardik. Men o'zim ham aytardim, men ham ito qiz bola bo'lsam, sal uyalishim mumkin. Okam shundan uyalmanglar. Onamga bemalol shu anaqa qilib ko'nglarini ko'tara olinglar deb xovasim kelardi. Kuyovlarga ada jonimlar kuyovlarni kuyov deb hech qachon qabul qilmaganlar. Masalan, mani xo'jayinimlarni ham, Nargizani ham, xo'jayinini, Faxriddinni, Nozimaxonni ham, Sayyorani hech qaysimizni xo'jayinimizni bir nima deydi, o'g'il deb qabul qilganlar. Hammaligi bilan masalan, bitta stolda o'tirib, maslahat qilib, har doim kuyovlarni fikrini eshitardilar, nima bo'lishdan, uyimizda yig'im bo'ladimi, masalan, to'y bo'ladimi, har doim kuyovlar bilan maslahatlashib, kuyovlarni kuyov deb emas, o'g'lim deb aytganlar. O'g'lim deb chaqirardilar, Jo'lon, Jo'lonbek, Faxriddin, bolam deb chaqirardilar. Kechqurun kelib qolishsa, uzoq gaplashib, odamlar yoshlarini aytib berardilar. Keyin oxirgi paytligicha esimdan chiqmaydi. Biz xo'jayinim bilan kelsak, ota-onani eng katta baxti farzandini yutug'ini ko'rish. Ilohim, sizlar ham mana shunaqa bolalaringizni rohatini ko'rib yuringlar. Men sizlarni ko'rsam, tinch yashayotganingizni ko'rib, xavosim keladi. Hozir eng yaxshi zamonda, chiroyli davrda mana shunaqa chiroyli oilada yashayapsizlar. Allohga behisob shukr qilaman. Mana shundoq bolalarim bor. Shundoq kuyovlarim, o'g'illarim bor deb ko'p-ko'p gapiradigan bo'lib qolgandilar. Nabiralarga ishonasizmi? Shunaqa Men tasvirlab bera olmayman-da buni. Hattoki bizani magazin, mana shu mahallamizdagi magazinchilar daje bilishadi-da. Qanaqa doda bo'lganliklarini masalan. Men bilan mendan eshitganingiz balkim to'g'ri bir erish, maqtangandek tuyulib qolishi mumkin, lekin odam shunaqa doda bo'lganlarki, hamma qo'llaridan kelganini nabiralarga qilardilar-da. Bizaga qilardilar, nabiralarga qilardilar-da. Nabiralar har bittasini anaqasi interesi hisobga olinardi-da odam uchun. Mana bu mamuni yaxshi ko'radi, bu mamuni yaxshi ko'radi deb. Shunaqa obidodam, obidodam deb bolalar ham faxrlanardi-da. Endi shunaqa maktabga chiqib, dodasi shunaqa san'atkorligini bilib, endi bular уже ana qilishuvdi-da. Shunaqa yukka bizada o'tgan yuk endi ular ham ko'tarishib o'tdi-da.
shunaqa paytda mana kutilmaganda bunaqa ishlar bo'ldi. Lekin juda ham men ta'riflashga aytmoqmanu, maqtanish bo'lmasin, to'g'ri, lekin dodalardan 10 chandan ortiq doda bo'lganlar. Buni men bemalol ayta olaman. Chunki mash o'tmaslardan oldin уже хама документациялар тўғри бўлган, билетлар олинган, кетишлиги керак эди 2-январда учиб Малайзияга. Мана ўғлим, опамми катта ўғли, иккита ўғил невараларини ман ўлсам, орқамдан додам шунақа жойларга олиб боруди деб эслаб юради деган гаплар ҳали ҳам қулоғимда-да. Даже мана шу больницага ётганларда 13-да ман телефон қилдим, ада дедим, шуни қўйиб тура қолинглар. Keyin oyoqqa turib olganingizdan keyin boraverarsizlar dekabrda 13 dekabrda man qildim. Shunaqada qo'yavering, keyinroq boraverarsizlar desak, nega nima deganingiz? Men yaxshiman, men soppa sog'moq, xudo xolisa bemalol borib aylanib kelamiz, nima deganingiz bu? Deb o'shanda ham qoldirmadilar-da. Baraka topishsa, mana shu avirdigilar ham hamma уже mamnaqa xabar, shum xabar yetgandan keyin o'sha kunini o'zida yo hamma biletlarni naq qilib уже kelib uchrashinglar, biletlarni naq qilib ketinglar deb. Aytaman-u, yaxshi otadan, yaxshi dodadan 10 baravar yaxshi doda edilar. Mana shu bolalarga masalan bizani bolalardan biz o'zimiz kelgan eshitardik-da, bu odam hayotda masalan men naq qildim, naq qildim deb aytmasdilar. Bolalar o'zi aytardi. Voy, Obidodam mamutga bordilar, Obidodam o'tga bordilar. Hattoki shu mozor boshiligacha olib borib, mana shu tema bizani xilxona, mana masjid bizaniki joy deb ko'rsatib kelganlarga, va xolanki bizani xayolimizki, biz masalan shunaqa ishlar qilmaganmiz. Bolamiz, lekin bizga vaqt bo'lmagan, boshqa bo'lmagan, lekin odam har doim nabiralar uchun vaqt topardilar. Juda ochiq ko'ngil edilar. Masalan, bir xil odamni mansabga qarab muomala qiladi. Yo'q, umuman unaqa narsa qilmasdilar. Mana shu odam oddiygina yo'lgan bo'lsa ham, yo'q, boyvuchcha bo'lsa ham bir xil muomala qilardilar hammaga. Hammaga yaxshi, zo'r muomala qilardilar. Hali odamga qarab muomala qilmasdilar odamlar. Shu fe'llarini juda ham hurmat qilib, anaqa yaxshi ko'rardim. Shu o'zimda bo'lishini xohlardim, chunki harakat ham qo'yibman. Kechani odam usti boshiga qarab gaplashmasdilar odamlar. Hamma bilan yaxshi muomala, hamma bilan ochiq ko'ngil bo'lardilar. Yen obijon ko'p qirrali san'atkor bu. Masalan, surat chizish u ham san'atga kiradi. Juda yaxshi surat chizadi, juda yaxshi. Har kuni chizmaydi. Bir kayfiyati zo'r paytda, hech kim xalaqit bermagan paytda chizgisi kelsa, chiroyli bir men uyda rasmlarini ko'rganman, chizgan rasmlarini. Bitta hovli rasmi bor edi-da, hovlini chizgan tandirlarida shu olov turibdi-da. Ishonasiz-da shunga? Ko'z oldingizga masalan o'zingizni hovlingiz keladi yoki bir 50 yil, 40 yil muqaddamgi holat keladi. O'shanda shoh shabani masalan baylan tushib yotishi yoki so'rat uzumlarni osilib turishi, gullar zo'r rasm chizardi. Hobbilaridan biri qush boqardi. Kirsa qushi azala bor ekan, obid uyda yo'qdir dedi. Shu darajada telefonga javob bergan, shu obid vafot etgandan keyin cho'ti ham gapirmay qo'ygan. G'alati qanaqadir. Kimin to'qqizda bularni zapl etib qo'yishdi-da. Kimdir dushmanlar bo'lmasa. Lekin kecha armonlari yo'q. Dilfuzo
Майландырдылар, сызлап кепірардылар, хич сандым әкел. Дылфузахан арманым йоқ, дога шкір, юртты юрымман, юртты боласымман, дүния көріп юрымман, лекен хич қачан үйді отырмадым. Харакетті, ижатті юрдылар, дүния көріп, Германияге, Америкалеге, Чехословакияга барып келіп жүрділер, Израильге барып жүрділер, Малайзияға барып жүрділер. Енді жұрт көріп барма. Хәмені көріп келділе, Құдайға шүкір. Деген, 2016 жылда менен мен рахмат деймін президентімізге. Елон қылышты де, құрсан болып кеттіле де. Қызларымы чақырып, күйуларымы чақырдылы, қамаларымы чақырып, байрам қылып, еңімі қайтып, сақнаны көрдім, арманым жоқты дұрлы де, шында дұрлы де. Президентімізге мені мен рахмат. Мәртабалары ұлу болсын, дүния тұрғынша тұрсынлы. Леген етіме ке, Армонсыз кеттілі оптекен, армонлары жоқ. Сағына көрділі, дүния көрділі. Құрсан бұл бір өтілі. Мәндетілі бұндалан байрағы ұзаны, Өзбекистанның бұттын фақырланып оп шығамам. Ниетлер жүді көттейді де, орзулар жүді. Котик.